Assalomu alaykum Qayrat navigator. Sizga yangi savollar kelib tushgan. Vaqtni juda sekin o'tadi degan insonlarga qanday tavsiyalar bergan bo'lardingiz? Vaqt juda ham sekin o'tyapti. Qanday vaqtni o'tishni tezlashtirsa bo'ladi? Buni ilojisi bormi degan insonlar topilyapti. Ha, vaqtni tezlashtirishni birgina ilojisi bor. U ham bo'lsa kredit. Bankdan katta miqdorda kredit oling. Vaqt shunaqa tez o'tadi. Bir pasda to'lov kuni kelib qolaveradi, to'lov kuni kelib qolaveradi, dod deyorasiz.